365 kun ichida 300 dan ortig'ini ishxonada, safarlarda o'tkazdingiz. 300 dan ortiq xalosmi? Oxirgi 2 oy ichida qancha safarlar bo'ldi? Nima qiyinroq siz uchun? Xalqaro darajada O'zbekistonni taqdim etishmi yoki joylarda dolzarb muammolarni yechishmi? Chempionlarni ketidan ulgurmayapsiz-ku. Kichkina bo'lsa ham juda tez. Barchasi mas'uliyatli, barchasi murakkab. Qohirada Al-Azhar bosh imom bilan uchrashuvmi? Biz ham sizni tashrifingizdan yanada xursandmiz va yana bir bor kelishingizni kutib qolamiz. Yoki Rimda Papa Rimskiy bilan uchrashuvmi? Yoki Qoraqalpog'istondagi safarimmi? Xudo xohlasa, Olimpiada chempioni ham bo'laman. Yoki Urgutmi? Hammasida mas'uliyat juda katta. Har bitta mani поручением hokim bilan, prokuror bilan. Головой будешь отвечать. Nima qilib uchta ayol прямой tug'adimi birgalashib? Prezidentimiz Urgutga o'zing qaraysan, Samarqandga o'zing qaraysan, bor deb yubordilar mani. Endi qo'limdan kelganigacha sizlarga yordam beraman. Chunki gap mamlakat taraqqiyoti, insonlar farovonligi haqida ketyapti. Prezidentimiz qanaqa ishlaydilar? Prezidentimizni g'ayratlari, tinchimaganlari bizga ham katta motivatsiya beradi. Bu bizga stimul va dalda bo'lsa kerak. Endi biz o'zimiz tarafdan hamma masalani yechishimiz kerak. Mana bu mahsulotlarni Amerikaga eksport qildik. Tuzilmalar har xil, har xil maktablar, больница lar. Shunisi muhim. Mening eng katta xohishim prezidentga, odamlarga, dunyoga real foydam tegishi. جائزة زايد للأخوة الإنسانية هي Shayx جائزة Zoid عالمية nomidagi insoniy birodarlik تعمل على mukofoti. تكريم الأشخاص Bu insoniyatga, والمؤسسات tinchlikka va والمبادرات odamlar العظيمة o'rtasida التي hamjihatlikka تخدم xizmat qilayotgan الإنسانية shaxslar, وتخدم السلام tashkilotlar وتخدم التعايش hamda الإنساني. ulug' tashabbuslarni e'tirof والحقيقة نحن etishga سعداء هذا qaratilgan العام في لجنة xalqaro التحكيم أن mukofotdir. يكون من بين Biz أعضاء joriy yilda القضاء hakamlar hay'ati المحكمين هذا tarkibida العام hurmatli sudyalar معالي safida سعيدة janobi oliyalari mirziyoyev, Saida هذه Mirziyoyevani السيدة الفاضلة hamjihatlik va التي insoniy birodarlik تقوم yo'lida بعمل رائع ulkan في ishlarni خدمة amalga oshirib التعايش kelayotgan وخدمة الأخوة munosib الإنسانية ayolning ishtirok وتؤدي دورا etayotganidan رائعا في chin dildan أعمال لجنة mamnunmiz. التحكيم هذا العام Bu yil u وتمثل hakamlar المرأة hay'ati faoliyatida juda المسلمة muhim va والمرأة go'zal التي rol تهتم o'ynamoqda. بالشؤون الإنسانية U وأيضا musulmon تمثل ayolni, أوزبكستان خير insonparvarlik تمثيل. نحن سعداء masalalariga بوجودها befarq معنا في bo'lmagan لجنة ayolni تحكيم ifoda جائزة etadi زايد hamda للأخوة الإنسانية هذا O'zbekistonni العام. eng شكرا munosib جزيلا. tarzda Shukran. namoyon etmoqda. Sharafan ya'taraf alla hadritak. Going to gain it and then I said, how do you manage? How do you manage? I thought that But this is very, that means dedication. Thank you very much. And that, okay. When you had a speech during the majlis, during the meeting, Yig'ilishda siz O'zbekiston haqida juda iliq so'zlar aytdingiz. Well, it was just to express Shu orqali men O'zbekiston prezidentiga va juri a'zosi bo'lgan qizlariga o'zimning chuqur minnatdorligimni bildirmoqchi edim. Saida xonim haqiqatdan ham havasga loyiq. O'z ishiga qanchalik vafodor. Hozir ular yana safarga chiqib, safimizga Rimda qo'shiladilar. in Rome. So I said she really deserves to be commended. Avazaga keldik. Soat nechi? 2:50. 4 soatdan keyin готовность. Ana gap borku, с корабля на бал. Sizda с корабля на корабль. Turkmanistonga Ishdan ishga. Munosabatlarimiz yaxshi shunaqa. Bu juda ham muhim tadbirlar. Birgalashib shu ayollarni masalalari, men juda ham xursandman. Turkmanistonda ham shunaqa masalalarni ko'tarishyapti, shunaqa oliy darajada. Bu albatta o'z natijasini beradi. Это условия действительно создания реально справедливого, инклюзивного и процветающего общества. Mukofotga bag'ishlangan maxsus film ham olinyapti. Jyuri a'zolaridan intervyu olish jarayoni. Leave the camera on the Thank you very tripod. much. Said Shavkatovna, juda chiroyli gapirdingiz. Premyerani kutamiz endi. Rosa missiyangiz uzun bo'lib ketadi-ku. Qilayotgan ishlaringiz ko'pda. Biz ozgina ревновать ham qildik hozir. Bilagami? Katta delegatsiya ekan. Но, с другой стороны, katta xalqaro loyiha. O'syapmiz, o'syapmiz. Albatta, albatta. Katta loyiha judayam. Hidini bilyapsiz, sezyapsizmi? Sizni boshingizga венок. Zora? Римский лавровый лист. Kunlar ichida shuncha sivilizatsiyalar yuragida kuch bersa kerak. Shuni o'ylab kelyapman. Samarqand, Misr, Rim, Qoraqalpog'iston. Biz ham hozir tarix yaratyapmiz. Bu ilhom beradi. Endi men hozir prezidentimizni yaxshiroq tushunyapman, bilasizmi? Har doim hayron bo'lardim. Qanaqa qilib tinmaydilar? Qachonki hududlardan qaytib kelsalar, yuzlari nurga to'ladi. Gapiraman-da. Siz charchadingizku, men nimaga charchayman? Men uyalaman, siz shuncha ishlaganingizda men ishlamasam deb. Bitta qiyin joyi bolachalarimni sog'inib qoldim. Chunki xizmatdaman, ko'rib turibsiz-ku, hayotimni bag'ishlayapman. Shuda endi baxt. Kecha jurilar so'rayapti. Shu zo'ravonlikka qarshi qonunni qanaqa qilib qabul qilgansizlar? Chunki mintaqada yo'q edi-ku bunaqa zakon. Men aytdimki, prezidentimiz borlar-da. Ayollarga yo'l berish kerak. Есть татарская пословица известная. Qush qanoti bilan kishi do'stlik bilan kuchli. Do'stlik bilan kuchli. Татары и узбеки, они очень близки. Это история наша. И самое главное, наши лидеры, лидер Узбекистана, президент Мирзиёев, лидер России, президент Путин, они очень близки, и это дает нам возможность еще глубже развивать наши контакты. Я хотел бы пожелать процветания Узбекистану, крепкого здоровья нашему уважаемому президенту Шавкату Миромоновичу. И, конечно же, мы видим, как меняется ваша прекрасная страна. Всевышний, чтобы оказал содействие, мы были рядом. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. В основном эти картины именно из Нукуса. У нас их крайне редко можно увидеть. Bizlarda ko'plagan dunyo yuzini odamlari kelib, o sizlarning ko'rgizgangiz mына жақта болды, міне Италияда болды, я болмаса міне Францияда көрдік, міне Араб дүниясы музейінде, я болмаса міне Россияда оқыдық. Сол үлкен бақыт. Yangi yil arafasi bu tilaklar qilish payti. Eng ko'p nimani istaysiz? Avvalo men xohlardimki, odamlar men qilayotgan ishlardan rozi bo'lishsa. Har bir daqiqam bugun nimalarni uddaladim degan o'ylar bilan o'tadi. Nimalarga ulgurdim, nimalarni qildim, nimalarga erishdim. Праздник biz uchun bayram. Xursandmisiz? Вообще zo'r. Супер. Intilish bo'lsa, maqsad bo'lsa bo'ldi. Rahmat, xursand bo'ldim boshing'iz bilan. Sog' bo'ling. Hurmatli prezidentlar, pastga tush, pastga tush. Kerak emas menga chiroyli natijalar tepada. Real kasb bo'lyapti. Real. Shundan kasb egallasa, bitta daromad bo'ladi. Сразу ketamizmi? Сразу. Там O'zbekiston. Отлично. Yaqinda biz o'zimizning birinchi milliy 3D multfilmimizni premyerasida bo'ldik. Kichkina Shavkatjon bilan birga ko'rdim. Bordik, juda ham yoqdi bizga ham. Sizlar oddiy bolalar emas, qahramonsizlar. Qahramon? Sehrlandiya qahramonlik missiyasi. Hayotimizni o'zini ham Sehrlandiyaga o'xshatgan bo'lardim. Ammo sehr va mo'jizalarni biz o'zimiz yaratamiz. Agar har bir inson o'z o'rnida qahramon bo'lsa, hammasini uddalaymiz. Assalomu alaykum, yaxshi o'qibsiz. Assalomu alaykum. Начинаем? За 2-3 года человек... Коротко и ясно. Надо любить Родину.